Assalomu alaykum chorva ishqibozlari. Mana Mirzohid Imkon chorvadagi qo'zi qo'chqorlarimiz mana. Naqd pul asosida ham, kredit asosida ham sotilaveradi. Kiloga tortib beriladi qo'chqorlarimiz. Holatlariga ko'rib baho berishlari mumkin. Qirg'izistondan olib tushib kelingan qo'zi qo'chqorlarimiz mana. Mana bunaqangi naslli kashtan, Edilbay, afg'on, sori turidan bor. Nasli ham qo'shsa bo'ladigan qo'ylarimiz bor. Qo'ylarni o'zi qo'yga tushunadigan muxlislarimiz bor. Ko'rib kuzatib boradigan obunachilarimizga qo'ylarning holatini ko'rishlari mumkin. Bemalol xudo xohlasa mana bunaqangi zotli qo'zi qo'chqorlarimiz. Murojaat uchun pastda telefon nomerlar yozib qo'yiladi. Bemalol telefon qilishlari mumkin. Manzilimiz o'sha Farg'ona viloyati Furqat tuman Shoyinbek qishloqchasida joylashgan. Mana bu tomonda sovliqlarimiz, bu tomonda esa qo'zi qo'chqorlarimiz mana. Mana shunaqangi qo'chqorlar turidan bor. Naqd pulga ham, kredit asosida ham 3 yilgacha berilaveradi kredit asosida mana shu qo'chqorlarni. Qo'chqorlar ham, sovliqlar ham. Mana qirg'iz buqalarimiz ham bor. Otlarimiz ham bor, kelishilaveradi.